Adajon. Ona qizim yaxshimisan? Do'st emassan. Qizing ham katta bo'lib qopti, o'rtoq. Gapirma. Kechagina ukalik bo'ldi. 6 yil oldin senga aytgan gapim kechagida esimda. O'rtoqlarim, tabriklalaring. Qizli bo'ldim. Voy, vohmeydan o'g'illik bo'libsanmi deb o'ylamdim. Haqiqatdan ham qiz deysanmi? Baquvvat ovqat yemabsan-da. Men uylansam, xotinim birinchisiga qo'chqordek o'g'il tug'ib beradi. Qizim, farzandmi? Xudo berib yaratdi. 5 yildan beri farzandli bo'la olmayapman. O'shanda seni dilingni og'ritganim uchun meni kechir. Hozir qiz farzandli bo'lsa ham mayli edi. Rozi edim. Bilmayman. Qiz deyishadi-yu, lekin shu qizimni 10 to'g'riga almashmaydi. Canım kızım Salihamsiz, Ayşemsiz, Hadicemsiz, otasini dua qilgan jajjigina volidamsiz.